Assalomu alaykum. Hududiy trenerlar deb murojaat qilamizda. Mana biz poytaxtdan 5 ta mutaxassis saylov jarayonini o'tkazish bilan, saylovga tayyorgarlik ko'rish bilan bog'liq bo'lgan mana shu jihatlarga e'tibor qilib, sizlarga bilganlarimizni yetkazish va siz ham ayni paytda shogird sifatida, trener sifatida o'z faoliyatingizni davom ettirasiz. Ana shu maqsad ro'yobga chiqyapti. Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bu jiddiy masala, bu dolzarb, mas'uliyat hissi bilan majburiyat burchini anglamagan inson maqsadni ro'yobga chiqara olmaydi. O'tilgan mavzu bo'yicha bir savol-javoblar qilmoqchiman. Mana qarang. Shunday savol. Har kim o'z fikr mulohazasini aytishi mumkin, emin erkin. Hayajonlanishga hojat yo'q. Tushunarlimi? Qarang. Saylovga 5 kun qolganda soat 20:00 da uchastka saylov komissiyasiga bir fuqaro murojaat qilib, kecha xorij safardan keldim deb o'sha kelganligini va mazkur saylov uchastkasidagi saylovchilar ro'yxatida yo'qligini aytib, saylovchilar ro'yxatiga qo'shishni iltimos qiladi. Uchastkasidagi saylov komissiyasi binosidagi navbatchi unga kech qolganligini va shu bilan birga u sijibatda, demak, saylov jarayonini boshqaruv axborot tizimidan foydalana olmasligini tushuntiradi. Mazkur holatda uchastka saylov komissiyasining navbatchi vakili faoliyatiga huquqiy baho bera olasizmi? Kim shu savolga javob bera oladi? Bemalol qo'l ko'tarish mumkin. Tortinmasdan. Ha? Qani? Yaxshi. Ko'z tegmasin. Demak, ayollardan boshladik, ha? Xayolimiz ayolimiz. Marhamat. Saylovga 5 kun qolganda o'zgartirish mumkin emas deyiladi, lechin sana kechqurun soat 12:00 dan keyin o'zgaradi. Demak, 5 kun qolgandan keyin, masalan, u aynan o'sha kuni xorijda bo'ldim deyapti-da, xorijda bo'lib qo'ygan. 12:00 gacha mumkin deb o'ylaymiz. Chunki sana o'zgaradi 12:00 dan keyin. Xo'p. Yana kimda qanday fikr bor? O'zingiz tanishtiring oldin. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti dotsenti Murtozova Saodat Bo'riyevnaman. Xo'p. Saodatxonning fikrlariga qo'shilasizmi? Yo to'ldirasizmi? Yo rad etasizmi? Sal erkinroq bo'laylik, iltimos. Bemalol. Ha? Shunday. Xo'p, qarang. Mazkur holatlar takrorlanmasligi uchun qanaqa choralarni ko'rish kerak? Qanaqa choralar ko'rsak, mazkur holat takrorlanmagan bo'lardi. Kim aytadi? Yuring. Qani? Xayriyat mendan o'tib ketdi. Endi bulardan so'raydi deb o'ylashlar ham mumkin. Lekin birdaniga orqaga qaytishim ham mumkin. Marhamat. O'zingiz tanishtirib. Qurbonov Tohir Hamdamovich, Qarshi davlat universiteti dotsenti. Avvalo mazkur holatlar takrorlanmasligi uchun uchastka saylov komissiyasining raisi saylovchilarni ro'yxatga olish jarayonida mana shu masalalarga alohida e'tibor berish kerak. Saylovda ishtirok etadigan har bir fuqaroni qayerdaligini, qayerda yurganligini va saylovdagi o'sha ko'rsatilgan nizom qoidalariga asosida qayerda bo'lishligi haqida aniq ma'lumotga ega bo'lish kerak. Mana shu masalalarga agar uchastka saylov komissiyasiga aniq ma'lumotlar bo'lsa, bu holatlar takrorlanmaydi, bo'ylaymiz. Juda to'g'ri. Kim yana to'ldirishi mumkin? Marhamat. Har biringiz yoningizga borgan paytimda ismi sharifingizni, vazifangizni aytib, keyin mulohazangizni bildirasiz. Marhamat. Abdullayev O'ktamjon Sheraliyevich, Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti katta o'qituvchisi. Endi O'zbekiston fuqarosini, har bir O'zbekiston fuqarosini bu saylov uni siyosiy huquq hisoblanadi. U 5 kun qolganda keldi deylik, xorij safardan, lekin o'sha CR'da chiqmadi ro'yxati. Lekin har qanday vaziyatda ham u saylov huquqidan foydalanadi. U o'sha ilova degan narsa bor. Birinchidan, agar rost chiqmagan bo'lsa, lekin ilovaga chiqmasa ham bu ertaga nimaga o'sha tizimga bog'lanishi ham mumkin. Saylov uchastkasi
dagi o'sha uchastka a'zoni fikri noto'g'ri berdi. Chunki siz kech qoldingiz degan tushuncha birinchidan, ikkinchidan u 20:00 da uchastkada 5 kun oldin ish bo'lmaydi. O'zi uni kelishi ham noto'g'ri aslida. Lekin xo'p keldi deylik uchastkada navbatchiga uchrashdi deylik, lekin u saylov huquqidan foydalanishini va o'sha ro'yxatga kiritilmagani bilan ham lekin shu saylov kuni shu uchastkaga kelib saylovdan o'tishi kerakligini u tushuntirib aytishi kerak. Xo'p. Mana endi bu yetib boraman, ulgiraman dedingiz. Yetib kela olmasligimiz uchun beda transport masalasi boshqa ham bor shunaqa. Lekin iloji boricha demak biz o'shanday holatdan chiqish uchun, shunday holatga tushmaslik uchun nima qilish kerak degan savolga javob beramiz. Rahmat sizga. Xo'p. Marhamat. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tergov boshqarmasidan Jo'rayev Alisher bo'laman. Biz yuqorida saylovchilarning ro'yxatini shakllantirishni ko'rib o'tdik. Unda unga kiritilmaydiganlarning ro'yxatida chet el safariga ketganlar degan joyi yo'q. Shuning uchun chet el safariga ketganlarni ham biz kiritaveramiz. Saylovga qadar kiritamiz, ro'yxatga kiritamiz. U kelgan vaqtda kiritilgan bo'ladi. Shu xatolikka yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Kiritsak o'sha fuqaroni. Chet elga ketgan bo'lsa ham saylovchilar ro'yxatiga. Xo'p. Yaxshi. Mana demak, endi yana bitta xuddi shunga monand bir savolda. Mana qaraylik. Navoiy viloyatidagi Chortoq dam olish sihatgohida fuqaro saylovdan 4 kun oldin uyiga, ya'ni boshqa viloyatga ketishi ma'lum bo'lib qoladi. Fuqaro mazkur muassasada tashkil etilgan uchastka saylov komissiyasiga murojaat qilmasdan o'z uyiga qaytib, darhol eng yaqin uchastka saylov komissiyasiga murojaat qilib, uni saylovchilar ro'yxatiga kiritishni so'raydi. Manzara holat tushunadilar. A variant qarang. Mazkur holatda fuqaro murojaat qilgan uchastka saylov komissiyasi qanday harakat qilsa to'g'ri bo'ladi? Marhamat. Assalomu alaykum. Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti dotsenti Ochilova Go'zal Aralovnaman. Birinchi navbatda o'sha qayerda yashashi to'g'risida saylov uchastkasida u ro'yxatga olingan bo'ladi. U qayerga borgan bo'lsa ham, agar uni ro'yxatini yagona elektron nima bo'yicha ro'yxatga olish tizimi bo'yicha uni ko'rganda, uni o'sha yerda ro'yxatga olinganligi chiqib keladi. Va u ovoz berish huquqiga ega bo'ladi. O'sha yerda murojaat qilsa, qayerda bo'lsa ham ovoz bersa bo'ladi deb o'ylayman. Yuzaxon, siz oldin ham saylovlarda qatnashgansiz-a? Xo'p, tushunarli. Yana kim qanday? Xuddi fuqaroni shu holatiga huquqiy baho beramiz. Endi uni tomondan turib. Huquqiy baho bering-chi. Men borgunimcha sabr qilasiz. Ha, bo'ldi, yaxshi, rahmat. Ichki ishlar boshqarmasidanman, Uzoq Bahodirman. Mana 2018-yil 4-oktyabr kunidagi 39-61 sonli prezidentimiz qaroriga asosan fuqarolarni ro'yxatlarini yagona kadastr reyestri bilan birlashtirib yagona tizim joriy etildi. Xo'sh. Bu bo'yicha yaqinda ham 1-apreldan mana shu 1-maygacha saylovchilarni yagona elektron ro'yxati mukammallashtirib to'ldirib chiqildi. Значит, bu fuqaro Chortoqda dam olayotgan bo'lsa, birinchidan biz uni yaratib bo'ldik. U o'zini yashash manzildagi okrugga yoki uchastkada uni ro'yxati yagona elektron tizimga kiritib bo'lingan. U 4 kundan keyin 4 kun oldin keladi, qatnashaveradi, unda muammo bo'lmaydi. Xo'p, yaxshi. Mana bir-birimizni eshitaylik-da, munosabatdan bildiraylik. Mana ayrim fikrlar to'la asosli. Men inkor qilayotganim yo'q, rad eta olmayman. Lekin Chortoq dam olish sihatgohida tashkil etilgan uchastka saylov komissiyasining faoliyatiga qanday baho berasiz? Shunday bo'lsa, marhamat. Qani? Bemalol. Abloqulov Umidman, Muborak tuman adliya bo'limidan. Bunday holatda o'sha yagona saylovchilarning yagona elektron tizimi orqali o'sha o'zi yashaydigan hududdagi saylov uchastkasiga borib murojaat qilinganda o'sha tizim orqali ma'lumot almashinilib, u yoqdagi ro'yxatdan chiqarilgan holatda o'zi yashaydigan hududdagi o'sha saylov uchastkasi orqali ovoz berilishi
mümkün deb hisoblayman. Bu sanatoriya rahbari tomonidan ro'yxat berilgan bo'ladi, lekin o'sha saylov o'tayotgan jarayonda u Chortoqda emas, o'zining yashash joyida bo'ladigan bo'lsa, o'sha yagona elektron saylovchining yagona elektron tizimi orqali ma'lumot almashilib, unda operator bo'ladi. O'shanda u yoqdan emas, o'sha yashash joyida qatnashayotgan sababli shu yoqdan ovoz berilishi mumkin deb hisoblayman. Ba'zan u yerda ham ro'yxatda o'tib, bu yerda ham ro'yxat kelsa, o'sha bo'lishi mumkin ikkita holatda, lekin u yerda ro'yxatdagi odam u yoqda emas, o'zini yashash joyida o'tkazilayotganligi uchun u yoqdagi ro'yxatdan chiqariladi. Haligi, demak, hali aytganingizda operator axborot almashuvni yo'lga qo'yilgan bo'lish kerak. O'sha bo'lishi kerak. Xo'p. Yoshi keksa fuqaro saylov uchastka saylov komissiyasi binosiga borib, saylovchilar ro'yxati bilan tanishib chiqadi. Lekin o'zining nomini topa olmaydi bechora. Shundan so'ng uchastka saylov komissiyasi a'zolari u to'g'risida ma'lumotning CIRdan izlashadi. Va u yerdan ham topa olishmaydi. Holatni tushundingiz? Savol. Fuqaroni saylov huquqini amalga oshirish uchun uchastka saylov komissiyasi tomonidan qanday choralar ko'rilishi lozim? Saylov ko'rdimi? Saylovdan oldin bo'lyapti. Qo'shimcha qilaman. Bahodir. Mana shu masala bo'yicha boyagi fikrga ham aytib ketaman. Aha. Oxirgi qarorga asosan, oxirgi nima topshiriqqa asosan, vaqtincha ro'yxatdan o'tgan fuqarolar vaqtincha ro'yxatdan o'tgan joyi bo'yicha nimadan saylovga qatnashmaydi. Masalan, Toshkent shahrida ro'yxatda turgan fuqaro hozirgi kunda ish bilan xizmat safari bilan Qarshi shahrida bo'lib, 6 oylik muddatda vaqtincha ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, u bizadan ro'yxatga olinmaydi. O'zining doimiy yashash manzilida bo'lgan joydan, okrugdan, uchastkadan ro'yxatga olinadi. Bu baza shunaqa yaratilgan, manzil dasturi. Bu Ichki ishlar vazirligining manzil dasturi bor. Faqatgina doimiy ro'yxatga o'tgan shaxslar o'sha bazaga kiritiladi. Endi bu o'zini topa olmasa, boboy, haqiqatan ham balkim o'sha xatlov jarayonida bu kishining ma'lumotlari qanaqadir bir texnik sabablarga ko'ra yoki o'z-o'zini boshqarish ishchi guruh tomonidan o'rganilmasdan kiritilmay qolib ketgan bo'lishi mumkin. O'shanda fuqaroni pasporti olinadi, hujjati olinadi, o'sha operator tomonidan zayafga beriladi. O'sha zayafga berilib, o'shini propiskasiga ma'lumot kiritiladi. Aha. O'shani to'g'rilana. Yaxshi. Bahodir, mana bir tomonni aytdingiz. Sizlarga savol. Mana shu fuqaroni shu CIRga kiritilmay qolishiga sabablar nima bo'lishi mumkin yana? Va bu Yo'q. Sababi buni aslida sababida joylarda yerda ishchi guruh to'liq o'rganmagan bo'lar. To'liq o'rganmagan bo'ladi. Bu bitta. Bitta bo'ladi. Mana misol uchun Toshkent shahrida uy bor. Bu yoqni. Bilganim uchun gapiryapman va savol ham qo'yib berdi birinchi darsda. Bu yerda ishlayapti hozir faoliyat. Yana Toshkent viloyatida. Propiska mana Toshkent viloyatida. Propiska 2ta 3ta bo'lishi mumkin, uy 2ta 3ta bo'lishi mumkin, lekin ayoli bitta. To'g'rimi xo'p? Shuni. Xo'p, mana o'shanday holat bo'lsa, yana qanday sabab, nima uchun o'sha kiritmay qoldi? Demak, bu aybdor fuqaroni o'zimi yoki FIRga kirgizuvchilarnimi? Nima deb o'ylaysiz? Qanday sabablar bo'lishi mumkin? Ha? Uyida bo'lmagan bo'lishi mumkin. Ya, fuqaro pasporti, yangi pasporti bo'lmasa ham kiritilmay qolib ketadi. Ha, yangi pasporti olmagan bo'lsa. Yangi 2011 yil namunadagi biometrik pasporti yoki hozirgi kundagi ID pasporti bo'lmasa yagona elektron tizimga kiritilmay qolib ketgan bo'lishi mumkin fuqaroning aybi bilan. Ana, demak fuqaroning aybi bilan. Ha, bu birinchisi shunday. Aha. Ularni o'zi necha kun oldin borib turib, mana tekshirib bormi shu joyda yashaydimi yo'qmi deb tekshirishni amalga oshirmaydimi? Kim? FIRga ro'yxatga oluvchi. O'zi boshlangan-ku, o'zi u mana 6 oy oldin boshlandi u narsani ro'yxatga olib tekshirish. Tekshirish. Ha, demak uniki tekshirilmagan bo'lsa, aniq bo'lmasa o'sha paytda qanday? Siz aytganda, balkim bu kishi Toshkentda bo'lib turgandirlar. Bu yoqda qishloqda uylari bo'lib, o'g'liniki kimgadir ketgan bo'lishi mumkin-da. O'shanday tomonda bo'lishi mumkin. Xo'p, marhamat. O'z fikringizni bemalol. Ya, hozir
Qarshahar adliya bo'limidan Mavlonov Nurbekman. Endi mana bu ishchi komissiya a'zolari uyga borganda uyda bo'lmagan bo'lishi mumkin-da, boshqa joyga ketgan bo'lishi mumkin. Boshqa holat yana masalan guvohnoma olmaganda hozirgi holatgacha masalan ko'p fuqarolar bor. Hozirgacha guvohnoma olmagan masalan 50 yoshga kirgan fuqarolar ham bor, o'sha guvohnoma olmagandan keyin pasporti ham bo'lmaydi ular. Shunday holat bo'lishi ham mumkin. Ikkita holat bo'lishi mumkin-da, yo uyda bo'lmagan bo'lishi mumkin yoki o'sha hujjat shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'lmagan bo'lsa yashash manzili bo'yicha ro'yxat agar boyagidek holatda ro'yxatga kiritilmay qolgan bo'lsa qo'shimcha ro'yxat shakllantiradi. Agar tushib qolgan bo'lsa u boyagi komissiya a'zolari aybi u. Ularning aybi. Ha, qo'shimcha ro'yxat shakllantirib ilova qilib qo'yadi. O'sha ro'yxatga ilova qiladi-da, keyin o'sha yerdan saylovdan o'tadi u. Yaxshi, rahmat. Sog' bo'ling. Mana demak, bizda asosiy maqsad tartibli, tizimli o'tish. Hali aytgandek murakkab muammoni yechimi xushmuomalalik bilan va keyin o'z ishimizni yaxshi bilishimiz kerak. Chunki biz birovdan ayb izlash emas. Lekin shunday holat bo'ladi. Blogerlar deylik, aralashib kelib o'zini ko'rsatmoqchi, yarqimoqchi o'zini. Shunaqa holatlar bo'ladi-ku. Shunday holat bo'ladigan bo'lsa, biz faqat ichki ishlar vazirligi tizimidagiga murojaat qilinadimi yo qanday qilib tushuntiriladi? Mana g'ayriqonuniy bir xatti-harakatlar qila boshladi. O'sha paytda qanday yo'l tutamiz? U sizni olib ketayotgan paytingizda ham syomka qildiryapti va har xil holatlar bo'ladi. Bu maqsad shu qandaydir bir o'zini ko'rsatish yoki bir boshqa bir jihatlar. Nima deb o'ylaysiz? Shu paytda qanday yo'l tutamiz? Blogerga nisbatan. Ha? O'sha ularga unga nisbatan. Deylik, blogerga nisbatan. To'g'rimi mulohaza bildiramiz. Men Jahongir Umid Musulmonov. Yo'q, unda ma bu o'zi endi shu jarayonni bu buzmoqchida mana bo'lmayapti u bi deganday bir holatlarni qilmoqchi. Chunki kimgadir haligi chiqib yurgan muxolifat kayfiyatdagilarga bir o'xshagisi keladi, hatto harakat qiladi. O'zi tushunmaydi qilayotgan ish narsalar. Ha, men Jahongir Umid Muborak tuman prokuror o'rinbosariman. Bunday holatda shu bloger huquq buzar hisoblanadi. Va bunga nisbatan ichki ishlar organlari tomonidan tegishli tartibda hujjat rasmiylashtiriladi. Jamoat tartibini buzganligi yoki boshqa mana shu qonunlarga nisbatan hurmatsizlik qilganlik holati bo'yicha. Xo'p. Yana kimda qanday mulohaza bor? Biz bu o'z-o'zidan shu, to'g'ri, lekin shunaqa holatda bo'ladi. Tushunishni istamaydi. Aniqrog'i tushunmaydi emas. Tushunishni istamaydi, xohlamaydi. Xuddi shunaqa bo'lsa, bu haligi o'zini harakatini buzgunchilik harakatini oqlash uchun bir o'yinlar, boshqa narsalar qilmoqchi bo'ladi-da. Shunaqa endi yoshlarning orasida shunaqa bir psixologik kayfiyatdagilar ham bo'ladi. Shu keyin mana shu xolis bo'lib, misol uchun komissiya a'zolaridan tashqari bir xolislik bilan haligi ovoz berishani buni keyin tushdan keyin ham gaplashamiz u. Sana holati bo'ladigan bo'lsa, xolis sifatida blogerlarni mana deb kirish mumkinmi? Kirsa bo'ladimi? Xolis sanash, ovozni sanash paytida. Mandat. Nima? Komissiya a'zolaridan tashqari hech kimdan aralashish haqqi yo'q. Rahmat. Doim shuni yodda tuting. Yon bossangiz bo'lmaydi unday paytda. Ha, deydi, biz ko'rishimizga aniq bo'lsin bu demokratiya degan gaplarni ishlatadi ular. Ana shu tomoniga e'tibor qilishimiz kerak. Faqat ma'lum masofadan kuzatish huquqi. Kuzatish huquqi. Bo'lmasa unga ruxsat. Ana shu tomoniga e'tibor qilish kerak. Demak, saylov jarayonini tizimli, manzilli va tartibli shaklda o'tishi va natijali bo'lishi siz bizning harakatimizga bevosita bog'liq ekanligini unutmaslik kerak. Hududiy trenerlar ham o'zini bilimi, o'zini muloqoti, muomalasi bilan alohida ajralib turish kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.